Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan, aniqrog'i kriptovalyuta ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir multikranni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman do'stlar. Saytimiz nomi AC Faucet deb ataladi. Bu saytda biz sarmoyasiz Bitcoin, Ethereum, Tether, Litecoin, Ripple, Stellar, Digibyte, Dogecoin, karoche mash kriptovalyutalarni ishlatishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Sayt vabshe juda ham zo'r. Dizayni menga juda ham yoqdi. Manzili video kommentariyasida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng birinchi navbatda sign up tugmasini bosamiz va ro'yxatdan o'tishga kirishamiz. Birinchi yo'lakka login, ikkinchi yo'lakka elektron pochta manzili, uchinchi yo'lakka saytdan foydalanishimiz uchun parol, to'rtinchi yo'lakka yuqoridagi parolni takroran yozib, mana bu yozuvlarga galochka, ya'ni belgi qo'yib, captchani terib, bu yerda do'stlar, kemalarni belgilarkanmiz, okey. Gotov bosamiz, register tugmasini bosib, saytdan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Keyin e'tibor beringlar do'stlar, bizni elektron pochtamizga aktivatsiya uchun silka jo'natiladi. Ya'ni pochtamiz haqiqatdan ham bizga tegishli ekanligini bildirishimiz kerak bo'ladi. Mana akalar, e'tibor beringlar, pochtamizga xat kelgan, activate account tugmasini ustiga bir marta bosamiz, bo'ldi. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Biz to'liq ro'yxatdan o'tdik. Endi dashboard bo'limiga kiramiz. E'tibor beringlar, mana shu bizning asosiy ish joyimiz hisoblanadi. Mana shu, mana. Ko'ryapsizlar. Saytda pul ishlashni boshlashimiz uchun chap tarafda earn yozuvi ostida turli bo'limlar mavjud. Bu faucet, pay to click, videos, offers, miners, bonus. Birinchi faucetdan boshlaydigan bo'lsak, faucetga kiradigan bo'lsak, mana turli kriptovalyutalar chiqib turibdi. Faucets bo'limiga kiradigan bo'lsak, bu yerda mana turli nimalar chiqib turibdi do'stlar, kriptovalyutalar. Bu Ecoin, Bitcoin, Ethereum. Bitcoindan boshlaydigan bo'lsak, kiramiz va pastroq ko'chishamiz. E'tibor beringlar, vaqt ketyapti. Click Z to claim. Bosamiz, captcha chiqadi. Captchani teramiz bu yerda do'stlar. Verify bosamiz mana bunu. Claim complete. Mana bu. Xuddi shu tariqa saytda mana bizda 5 satoshi berildi bizga, ko'rdinglar. Xuddi shu tariqa faucets bo'limidan har yarim soatda bir marta Bitcoin ishlashingiz mumkin bo'ladi. 5 satoshidan ko'ryapsizlar do'stlar. Bo'ldi. Keyin bu yerda boshqa kriptovalyutalar ham mavjud. Masalan, Tether, Litecoin, Ripple. Bularni ochish uchun sizlarda level, ikkinchi level, ya'ni ikkinchi darajada bo'lishingiz kerak akkauntingizda. Krandan yo krandan emas, o'zi saytdan foydalanib, qanchalik ko'p foydalansam, darajam ham shunchalik oshib boraveradi do'stlar. Shunaqa. Keyin bu yerda Ecoin degan valyuta ham bor, mana e'tibor beringlar. Bu ham bu saytning o'zini kriptovalyutasi desa ham bo'ladi. Bundan ham yig'ishingiz mumkin va buni o'zini keyin Bitcoinga almashtirib, to'g'ridan to'g'ri chiqarib olishingiz ham mumkin bo'ladi do'stlar. Mana 17 Ecoin berildi do'stlar. Shunaqa. Exchange degan joyga kiradigan bo'lsangiz, mana shu joydan almashtirib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana Bitcoinga satoshiga mana. Ko'ryapsizlar. Oddiy va oson. Buni ham qiyinchiligi yo'q deb o'ylayman. Keyingi bo'lim do'stlar pay to click deb atalarkan mana. Ko'ryapsizlar. Bu yerda ham turli reklamalar mavjud. 60 soniya ko'rganimiz uchun 14 satoshi berilar ekan bu. 10 satoshi beriladi mana. 13 satoshi 60 soniya ko'rganimiz uchun mana bu 20 soniya berar ekan, 20 satoshi berar ekan. Mana narxlari ham har xil, vaqti ham har xil bo'lsa. E'tibor beringlar. Kirib bemalol bu bo'limdan ham reklamalar ko'rib pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar mana. Juda ham ajoyib akalar, dizayni menga juda ham yoqdi dizayni. Keyin bu yerda yana bitta bo'lim bor, bu videos bo'limi, ya'ni video ko'rib Ecoin ishlashingiz mumkin bo'lar ekan do'stlar mana. 180 soniya ko'rganimiz uchun 219 Ecoin berilar ekan do'stlar. Voy, o videolar ancha ekan bu yerda do'stlar. Mana ko'ryapsizlar. Watch video bosiladi, ustiga bir marta bosiladi do'stlar, e'tibor beringlar. Yuqorida vaqt ketyapti mana. Mana shu vaqt tugamagunga qadar shu bo'limda bo'lib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Shunaqa.
Bu ham oddiy, bu ham oson, buni ham hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylayman. Do'sa, hammaga birdek tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Xo'p, endi bu yerda miner ham bor. Miner degani sizni telefoningiz kuchidan yoki kompyuteringiz kuchidan foydalanib kriptovalyuta ishlab berib turadi. Bundan foydalanmanglar iloji boricha, chunki bu telefonni yoki kompyuterni o'ldiradigan narsa do'sa. Shunaqa. Bonus degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerga e'tibor beringlar. 2-chi levelda ochiladi bular. Ya'ni har xil bonuslar beriladi saytni o'zida. Shunaqa. Endi asosiy narsa, ishlagan pulimizni chiqarib olishimiz uchun do'stlar, bu yerda ana dashboard degan joyga kiradigan bo'lsak, pastroqqa tushamiz. Bizda hozir Bitcoin bor, mana 5 satoshi bor. Simore bosamiz. Bu yerda mana withdraw tugmasi turibdi. Withdraw tugmasini bosamiz va e'tibor beringlar, FawcetPay ga to'g'ridan-to'g'ri chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa FawcetPay uchun 10,000 satoshi, Coinbase uchun 11,000 satoshini tashkil etadi do'stlar. To'g'ridan-to'g'ri FawcetPay ga chiqarib olsanglar ham bo'ladi. Bu yerga FawcetPay kashlogingiz manzili va bu yerga chiqarib olmoqchi bo'lgan summangiz yozib, Confirm tugmasi orqali chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Sayt juda ham ajoyib va hozirda 100% to'laydi. Saytni barchangizga tavsiya etib qolardim do'stlar. Shuning bilan bugungi hozirgi qisqacha roligimizni yakunlaymiz. Proyekt to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.